Assalomu alaykum. Ya, onam aytgan qiz sizmisiz? Ha. Man sizni restoranga olib borishim kerak ekan. Yuring, mana bu restoranga boramiz. Bunisiga boraylik. Yuring, mana bunga boraylik. Bunisiga bora qolaylik. Ha, bunga boraylik dedim. Yaraka toy bola. Mana bundan заказ qilaylik. Bundan. Mana bundan qilaylik. Va bundan aytaylik. Mana bundan qilaylik. Qilaylik. Mana shundan. Zo'r ekan, uchamizmi? Детский emasmi? Yo, детский emas, uchaylik. Детский -ku. O'zing детский dan uchamiz. Bo'pti. Как раз sambop ekan. Yuring, ketdik. Ketdik. Mana. Rahmat. Aka, bunaqa nonchalik qolmabdi. Mana stakanchaga qilib beraymi sizga? Menga ham bunchalikdan berasan. Bo'pti, mana sizga men o'sha. Menga idishligini beravering. Opa, вообще o'g'lingizni erkalatib yuborgan ekansiz, a? O'g'lim emas bu, yigitim. Yigitim? Mana yaqinda to'yimiz. Mancha birinchi farzandimiz o'g'il bo'lishini xohlayman. Qiz bo'lishini xohlayman. O'g'il bo'lishini xohlayman man. Qiz bo'lishini xohlayman. O'g'il? Qiz bo'lishini xohlayman. Erkaligim evi bilan turav o'rnidan. Короче, давай. Давай nima menga? Muhabbatim izlang yorni yuzidan.